Assalomu alaykum, aziz birodarlar, kanalimiz mehmonlari, aziz vatandoshlar, musofir degan aka ukalar, aziz vatandoshlar. Moskvadan прямой Buxoroga kirib kelgan avtobusimiz Moskva, Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand, Navoiy, Buxorogacha reyslar. Naz rafta naz beton bu. Gap nesi aka? Morozi. Salomat bo'lsin aka. Давай. Mayli aka, rahmat. Karvon. Toshkentdan Moskvadan прямой O'zbekistonga reyslarimiz qo'yilgan: Moskva, Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand, Navoiy, Buxorogacha. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekranga nomerlarni qo'yamiz, 24 soat aloqada biz, aziz vatandoshlar. Mana shunday chiroyli, комфортабельный avtobuslarda прямой Moskvadan O'zbekistonga reyslarimiz. Aziz birodarlar, kanalimizga layk bosib, kommentariy yozishni unutmanglar. Bizdan layk bosamiz, obuna bo'lishni ham unutmanglar, aziz vatandoshlar. Ishlaringizga omad, bizlar ehtiyot qilinglar, salomat bo'linglar.